السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Taolaning fazl marhamati bilan jamoatda bolalarni vaqf qilish moyilligi oshmoqda. Menga har kuni ota-onalarning xatlari keladi. Ba'zi kunlarda soni 20-25 ga yetadi. Ana shu xatlar orqali ota-onalar o'z tug'iladigan bolalarini vaqf-e nov harakatiga qabul qilish uchun iltimos qilishadi. 4-xalifa rahimahulloh taolo bu harakatni boshlaganda dastlab bu doimiy emas edi. Keyinchalik u zot buni doimiy qilib qo'ydilar. Jamoat a'zolari ham ayniqsa onalar bu harakatga labbay deb javob qaytardilar. 12-13 yil oldin vaqf-e novdagi bolalarning soni 28 mingdan ko'proq edi. Jamoat a'zolari u harakatga o'zgacha e'tibor qaratganlaridan so'ng bu son 60 mingga yetib qoldi. Bundan 36 ming o'g'il bolalar, qolgani esa qiz bolalardir. Ya'ni vaqt o'tishi bilan biz bolalarni tug'ilishidan oldin vaqf qilamiz degan xohish oshmoqda. Biroq bolalarni vaqf uchun taqdim etgandan so'ng ota-onalarning mas'uliyatlari tugamaydi. Aksincha oldingidan ham ko'proq bo'lib qoladi. Shubhasiz Ahmadiy bolalarni tarbiyalash ishi ota-onalarga yuklanadi va ota-onalar o'z bolalariga xayrixoh bo'lib, ularning dunyoviy o'qishini ham, tarbiyasini ham xohlaydilar. Agar ota-onalar dinga qiziqqan bo'lsa, unda ular bolasi uchun diniy ta'limni ham istaydilar. Biroq shuni esda tutish kerakki, har bir bola, ayniqsa vaqf-e nov harakatiga qo'shilgan bola ota-onalarida jamoatning omonatidir. Uni tarbiyalab, jamoat hamda jamiyatning eng yaxshi qismiga aylantirish ota-onalarning burchidir. Biroq vaqf-e nov harakatidagi bolalarni tarbiyalab, ularning diniy va dunyoviy ta'limiga o'zgacha e'tibor berib, ularni yaxshiroq yetishtirib, jamoatga berish shu jihatdan ham ota-onalarning burchiga aylanadiki, ular uning tug'ilishidan oldin shunday ahdu paymon qilganlar. Bizda tug'iladigan o'g'il yoki qiz
kim bo'lishidan qat'iy nazar Alloh taolo uchun, Alloh taolaning dini uchun, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli missiyasini amalga oshirish uchun taqdim etamiz. U missiya hidoyatni yoyish missiyasidir. U missiya islom ta'limotini dunyoda yoyish missiyasidir. U missiya Alloh taolaning haqqini ado etishga dunyoning e'tiborini qaratish missiyasidir. U missiya bir-birining haq-huquqlarini ado etish missiyasidir. U missiya islom ta'limotini dunyoning har bir kishisiga yetkazish missiyasidir. Demak, Vaqfe Nodagi bolalarning ota-onalari, ayniqsa onasi o'z tug'iladigan bolasini Alloh taolo bilan ahd va paymon qilib taqdim etishi hamda zamon xalifasiga shunday deb yozishadi: biz Hazrat Maryamning onasiga o'xshab Alloh taolo bilan Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim deb ahd va paymon qilib o'z bolamizni Vaqfe Nov harakatiga taqdim etamiz. Ya'ni ay Parvardigorim, qornimdagi homilani dunyo tashvishlaridan xalos qilgan holda albatta senga nazar qildim. Uning o'g'il yoki qiz ekanligini bilmayman. U kim bo'lishidan qat'iy nazar duom shuki, u dinga xizmatchi bo'lsin. Bas buni mendan qabul aylagin. Albatta yolg'iz o'zing o'ta eshitguvchi va o'ta bilguvchisan. Demak, mening arzimagan duomni mustajob qilgin. Sen bu duoning men qalbimdan chiqqanligini bilasan. Bir Ahmadiy ota-onaning o'z bolasini vaqf qilishdan oldin bu duosi bo'lishi kerak. Demak, Vaqfe Nov harakatiga bolasini qo'shadigan ona bu duoni qilganda bu ahd va paymonni amalga oshirish hamda duolarning mustajob bo'lishi uchun ota va onalar yuklanadigan mas'uliyatlarni ham his etishlari kerak. Vaqfe Novda bola ota-ona ikkalasining roziligi bilan taqdim etiladi. Alloh taolo bu duoni bir qadimgi davrdagi qissa hikoya sifatida saqlab qo'ygani yo'q. Aksincha Alloh taolaga bu duo nihoyatda yoqib, uni kelajakdagi onalar ham shu duoni qilib o'z bolalarini din uchun cheksiz qurbonliklar qiluvchi bo'lishlari uchun saqlab qo'ygan. Aslida har bir mo'min dinni dunyodan ustun qo'yish uchun ahd qiladi. Biroq vaqf qilguvchilar bu me'yorlarning cho'qqisiga yetishlari kerak. Demak, ota-onalar birinchi kundan boshlab sizlar vaqfsizlar, biz sizlarni xolisan dinga xizmat qilish uchun vaqf qilgan edik va sizlar hayotingizning maqsadi faqat shu bo'lishi kerak deb ularning miyalariga quyib, shu bilan birga duolar ham qilganlarida bolalar biz dinga xizmat qilishimiz kerak degan mafkura bilan o'sishadi. Balki biz tijoratchi bo'lamiz, biz o'yinchi bo'lamiz, biz falon sohaga boramiz degan mafkura bilan voyaga yetmaydilar. Aksincha ular tomonidan so'raladi: men Vaqfe Novman, menga zamon xalifasi yoki jamoat qaysi sohaga borishimni tavsiya qilsin. Men dunyoga qiziqmayman. Mening onam tug'ilishimdan oldin qilgan ahdi va men tug'ilishimdan oldin so'ragan duolarini Alloh taolo eshitib oldi. So'ngra u meni shunday yo'sinda tarbiyaladiki, men dunyo o'rniga
dinni izlaguvchi bo'ldim. Men baxtliman, chunki Alloh taolo mening onim qilgan duolarni ijobat qilib, meni tarbiyalash uchun qilgan harakatlarini samarali qildi. Hozir men hech qanday dunyoviy hirs va xohishsiz faqatgina din uchun o'zimni taqdim etaman. Ana shu o'y fikrni vaqfe nov bolalar o'z vaqfini yangilash uchun 15 yoshlarida izhor etishlari kerak. Men shu haqda ma'muriyatga ham bu bolalardan 15 yoshga yetganlarida yozma ravishda ular o'z vaqfini davom ettirmoqchimi yoki yo'qmi deb so'rab olishlari uchun ko'rsatma berib qo'yganman. So'ngra 20-25 yoshlarida o'qishlarini tamomlagandan so'ng Jamia Ahmadiyaga o'qishga kirmaganlar buni qaytadan yozsinlar. Agar birovga biron boshqa sohada tarbiya oling deb aytilsa, u yana qaytadan ruxsat olsin. Ya'ni har bir bosqichda vaqfe novdagi bola o'z xohishiga muvofiq vaqfni davom ettirishini izhor etishi kerak. Bu haqda oldin ham batafsil aytib qo'yganman. Hech bir vaqfe novdagi bolada agar biz vaqf qilgan bo'lsak, dunyoviy tirikchiligimiz qanday bo'ladi? Yoki ota-onalarga qanday qilib moliyaviy yoki jismoniy xizmat qilamiz degan vasvasa paydo bo'lmasligi lozim. O'tgan kunlarda vaqfe nov bolalar bilan darsim bor edi. Unda bir bola agar biz o'zimizni vaqf qilib to'liq vaqtimizni jamoatga xizmat uchun sarflasak, unda biz ota-onalarga moliyaviy, jismoniy yoki umumiy xizmatni qanday qila olamiz deb savol berdi. Bu savolning tug'ilishi shu narsani izhor etmoqdaki, ota-onalar o'z vaqfe novdagi bolalarining yoshligidan ularning qalbida biz sizni vaqf qilib qo'ydik. Siz endi bizda faqat jamoatning omonatisiz. Boshqa aka-ukalaringiz, opa-singillaringiz bizga xizmat qila oladi. Siz faqat o'zingizni zamon xalifasiga taqdim etib, uning farmonlariga muvofiq itoat qilishingiz kerak degan narsani qo'ygan emaslar. Hazrat Maryam alayhissalom onasining duosida muharraran degan so'z ishlatilgan. Uning ma'nosi shu: men bu bolani dunyoviy burchlardan umuman ayirib qo'ydim va mening duom shuki, uning qiziqishlari xolisan din burchlaridan iborat bo'lsin. Demak, ota-onalarga eng birinchi men shu narsani aytmoqchimanki, vaqfe novning faqat nomigina yetarli emas. Aksincha, vaqfe nov bir mas'uliyatli narsadir. Bir vaqfe novdagi bolaning o'spirin yoshiga yetgunga qadar bu mas'uliyat ota-onalariga yuklanadi. Shundan so'ng uning o'ziga yuklanadi. Ba'zi o'g'il va qiz bolalar dunyoviy tahsil olgandan so'ng juda ham jo'shqinlikni ko'rsatib, o'z xizmatlarini jamoatga topshirib qo'yadilar. Biroq undan keyin shunday misollar ham uchraganki, jamoat to'laydigan maosh bilan biz tirikchilik qila olmaymiz deb ba'zi bolalar vaqfdan voz kechdi. Bir buyuk maqsadga erishish uchun qiyinchilikka duch kelish
hamda qurbonlik qilishga to'g'ri keladi. Demak, agar yoshlik vaqtidan vaqfa navbolalarning miyalariga o'z hayotini bag'ishlashdan buyuk hech narsa yo'q degan o'y fikrni mixlab qo'yilsa, unda dunyoviy jihatdan boshqalarga qarash o'rniga yoki mening falon kursdoshim men o'qiganchalik ta'lim olgandan so'ng u minglab pul topmoqda yoki men bir oyda topadigan pulim ham uning bir kunlik pulidan oz deyish o'rniga Alloh taolo menga ato etgan maqom dunyoviy mol dunyodan nihoyatda yuqori degan o'y bo'lishi lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam quyidagicha farmonini doimo ko'z oldingizga qo'yinglar. Dunyoviy mol mulk jihatidan o'zingizdan pastroqqa qaranglar. Ruhoniy jihatdan esa o'zingizdan yuqoriroqqa qaranglar. Dunyoviy jihatdan musobaqalashishning o'rniga ruhoniy musobaqada o'zishga harakat qilinglar. Demak, o'z ta'limini tamomlagan vaqfa navdagi bolalar o'zlarining zohiriy va moliyaviy ahvolini yaxshilashning o'rniga ruhoniy holatini yaxshilashga harakat qilsinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom har bir ahmadiydan uning me'yori nihoyatda baland bo'lishini istaydilar. Ota-onalar tomonidan tug'ilishdan oldin vaqf va ko'p duo qilingan bola bu me'yorlarga yetish uchun naqadar ko'proq harakat qilishi kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday marhamat qiladilar: men o'zimga farz deb o'ylaymanki, o'z jamoatimga vasiyat qilib bu narsani yetkazib qo'yay. Kelajakda har bir kishi o'z ixtiyoriga ega. U buni eshitadimi yoki yo'qmi? Agar biron bir kishi najotni xolasa, pokiza turmush hamda doimiy hayotni xolasa, u Alloh taolo uchun o'z hayotini vaqf qilsin. Va har bir kishi mening hayotim, mening mamotim, mening qurbonliklarim, mening namozlarim Alloh uchundir deb ayta oladigan daraja va maqomni hosil qilish uchun jon johdi bilan harakat qilishi lozim. Va Hazrat Ibrohim alayhissalomga o'xshab aslamtu li robbil alamin, ya'ni men o'z Parvardigorimga itoat go'y bo'lib qolganman deb uning ruhi gapirib bersin. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: inson Alloh taolaning ichiga singib uniki bo'lib qolmaguncha yangi hayotni topa olmaydi. Demak, sizlar men bilan aloqa o'rnatganlar, sizlar guvohsizlar. Men Alloh taolo uchun o'z hayotimni vaqf qilishni o'z hayotimning asosi hamda maqsad muddaosi deb tushunaman. Aslida asosiy maqsad ham shu. Endi sizlar o'zlaringizni kuzatinglar. Sizlardan qanchasi mening ushbu amalimni o'zlariga yoqtirishadi va Alloh taolo uchun o'z hayotlarini vaqf qilishni ravo ko'radilar. Demak, vaqfa navdagi bolalar oddiy ahmadiydan yuqoriroq bo'lib, ushbu maqomni hosil qilishlari kerak. Boshqalar ham din uchun vaqf qilishadi va har bir kishi ham vaqf qila olmaydi. Buni ham Alloh taolo o'zi marhamat qilgan. Sizlardan bir guruhi din ilmini hosil qilishi kerak. So'ngra borib o'z odamlariga aytib bersinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlar: dunyoviy ishlar qilayotganda ham Alloh taolaning qo'rquvi hamda dinni ustun qo'yish lozim. Vaqfinavlar o'z sabr-qanoat me'yorlarini nihoyatda oshirishlari kerak. O'z qurbonlik me'yorlarini ham oshirishlari kerak. Bu narsani o'ylamaslik kerakki, agar biz moliyaviy jihatdan nochor bo'lsak,
unda shoyat bizning aka ukalarimiz va opa singillarimiz bizni faqir deb o'ylashar yoki ota onalar boshqa farzandlariga e'tibor berganlaridek bizga e'tibor bermas. Birinchidan, ota onalar qalbida vaqf qilganlar faqir degan o'y fikri paydo bo'lmasligi lozim. Vaqf qilganlarning me'yori va maqomi nihoyatda baland ekanligi ularning ko'z oldida bo'lishi kerak. Biroq vaqf qilganlar o'zlarini doimo dunyoning eng faqir bandasi tushunishlari kerak. Vaqf-e nodagi bolalar o'z qurbonlik me'yorlarini oshirish bilan birgalikda o'z ibodat me'yorlarini ham yuksaltirishlari kerak. O'z vafo me'yorlarini ham oshirishlari kerak. O'z ota-onalarining ahd va paymonini amalga oshirish uchun o'zlarining barcha salohiyat va iste'dodlarini ishga solib, din uchun ishlatishlari kerak. Din nomini yuksaltirish uchun xizmat qilishga harakat qilishlari lozim. Agar shunday bo'lsa, unda Alloh taolo ham ko'p ato etib, hech kimni ajrsiz qoldirmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marta o'z ahdlarini vafo bilan amalga oshirish to'g'risida nasihat qilib shunday deydilar: Alloh taolo Qur'oni Sharifda Hazrat Ibrohim alayhissalomni maqtashning sababi ham shu: va Ibrohim allazi vafo deb marhamat qilganidek, ya'ni u qilgan ahdini amalga oshirdi. Demak, ahdlarni amalga oshirish arzimagan narsa emas. O'z hayotini bag'ishlagan kishining ahdi to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalomning dard bilan to'la so'zlarini eshitganmiz. Bu naqadar buyuk ahddir. Agar har bir vaqf-e nodagi o'g'il va qiz o'z ahdini vafo bilan amalga oshiruvchi bo'lsa, unda biz dunyoda inqilob paydo qila olamiz. Ba'zi yosh kelin-kuyovlar menga kelib, men vaqf-e noman, mening turmush o'rtog'im ham vaqf-e noda, bizning farzandimiz ham vaqf-e noda, yo ona yoki ota men vaqf-e nodaman va bolam ham vaqf-e noda deb aytishadi. Bu nihoyatda maqtovga loyiq narsa. Biroq o'z ahdlarini vafo bilan to'liqlagandagina buning foydasi jamoatga tegadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Hazrat Ibrohim alayhissalomga iqtibosan vafoning mazmunini yana bir joyda ochib berganlar. U zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolaga yaqinlik hosil qilishning yo'l yo'rig'i shuki, u uchun sodiqlik ko'rsatilsin, rostgo'ylikka mahkam tursin, hamda ixlosu vafolaringiz haqqoniy bo'lsin. Ana shu sababdan Hazrat Ibrohim alayhissalom Alloh taolaning yaqinligini topganlar. Chunonchi va Ibrohim allazi vaffa deb marhamat qildi. Ya'ni Ibrohim vafodorlikni ko'rsatgan Ibrohimdir. Alloh taolo uchun vafodorlik, samimiylik hamda ixlos va vafo ko'rsatish bir o'limni talab etadi. Inson dunyo hamda uning barcha lazzatlari va dabdabalarini yo'qqa chiqarish uchun tayyor bo'lmaguncha va har qanday rasvolik, mashaqqat hamda qiyinchilikka Alloh taolo uchun duch kelishga tayyor bo'lmaguncha bu fazilat paydo bo'la olmaydi. Insonning biron bir daraxt yoki toshga sig'inishgina butparastlik emas, balki Alloh taolaning yaqinligidan to'sadigan va undan ustun turadigan har bir narsa but hisoblanadi. Inson o'z ichida shu qadar butlarni qo'ygan bo'ladiki, u o'zining butparastligini bilmay qoladi. Bugungi zamonda ayrim joylarda serial but bo'lib qolgan
ayrim joylarda internet but bo'lib qolgan, ba'zi joylarda tirikchilik butga aylangan, ba'zi joylarda xohish istaklar butlar darajasiga yetgan. U zot alayhissalomning aytishicha inson o'zi butparastlik qilayotgan bo'ladi, ammo u o'zi bu narsani anglamaydi. Demak, u zot alayhissalom aytishicha inson Alloh taolaniki bo'lib qolmaguncha va uning yo'lida har qanday musibatga duch kelishga tayyor bo'lmaguncha sidq va ixlos paydo bo'lishi qiyin. Hazrat Ibrohim alayhissalomga Ibrohim allazi vaffo degan unvon shunchaki berilgan emas. U zot alayhissalom o'z bolasini qurbon qilishga tayyor bo'lganda bu so'zlarni eshitgan. Alloh taolo amalni istaydi hamda u amaldagina rozi bo'ladi. Amal esa qiynoqlardan yuzaga keladi. Ya'ni inson solih amallarni qilish uchun va Alloh taolani rozi qiladigan amallarni bajarish uchun qurbonlik qilishga to'g'ri keladi. O'zini qiyinchilik va mashaqqatga solishga to'g'ri keladi. Biroq inson bu qiyinchilik va mashaqqatda doimo bo'lmaydi. To'g'ri, amal qilishda qiyinchilik va mashaqqat bor, biroq u doimiy emas. U zot alayhissalom shunday deydilar: biroq inson Alloh taolo uchun aziyat chekishga tayyor bo'lganda Alloh taolo uni aziyatga solmaydi. Ibrohim alayhissalom Alloh taolaning buyrug'ini amalga oshirish uchun o'z o'g'lini qurbon qilishga to'liq tayyor bo'lganda Alloh taolo uning o'g'lini asrab oldi. O'g'lining joni ham saqlandi va ota-bola o'zlariga bu qurbonlik sababli yetadigan aziyat va alamdan najot ham topdilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: u zot alayhissalom olovga tashlanganlar, biroq olov Hazrat Ibrohim alayhissalomga hech ziyon yetkaza olmadi. U zot alayhissalom shunday deydilar: inson Alloh taolaning yo'lida aziyat chekishga tayyor bo'lganda Alloh taolo uni aziyatdan saqlab oladi. Demak, Alloh taolaning muhabbatini tortish uchun, uning fazl marhamatlarini hosil qilish uchun ana shu me'yorni Hazrat Masih Maud alayhissalom bizning oldimizga qo'yib, buni hosil qilishni kutganlar. Bu me'yorga nafaqat vaqf-e nodagi har bir bola erishishga harakat qilishi lozim, balki o'z hayotini bag'ishlagan har bir kishi esda tutishi kerakki, qurbonlik me'yorlarimiz oshmaguncha bizning hayotlarimizni bag'ishlash iddaolari faqat yuzaki bo'ladi. Ba'zi onalar biz Kanadaga ko'chib keldik, o'g'limiz Pokistonda da'vatchi yoki o'z hayotini bag'ishlab qo'ygandir. Uni ham bu yerga chaqirib olinglar. Bu yerda unga ish topshirib qo'yinglar. U bizning yonimizga kelib qolsin deb aytib qo'yishadi. Agar bolani vaqt qilib qo'ygan bo'lsalar, unda talab hamda xohish istaklar nima uchun? Xohish istaklar tugadi. Men aytganimdek, bolalarni vaqf-e nov harakatiga qo'shish moyilligi oshmoqda. Bu maqtovga loyiq narsa. Bu moyillikni Alloh taolo uchun oshiringlar. Ular vaziyat o'zgarishi bilan o'z ahd va paymonlarini zaiflashtiruvchi yoki buzmoqchi bo'lmasinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlaridek, qiyinchilik va aziyatsiz qurbonlik bo'la olmaydi. Agar vaziyat o'zgarsa, biz unga bardosh berishimiz kerak. Biz ayniqsa o'z hayotlarini bag'ishlashni taqdim etganlar yoki ota-onalar tomonidan taqdim etilgan, so'ngra ular bu ahd va paymonni biz uni davom ettiramiz deb yangilaganlar
Hazrat Masih Maud alayhissalom marhamat qilganlaridek inson Alloh taolo uchun har qanday qurbonlikka tayyor bo'lganda Alloh taolo unga ko'p ato etadi. Alloh taolo uni quruq qoldirmay cheksiz ato etadi. Alloh taolo barcha vaqfino bolalarga va ularning ota-onalariga ham vaqfning mohiyatini tushunib turib, o'z ahadlarini amalga oshiruvchi hamda o'z me'yorlarini balandroq qiluvchi bo'lishiga kuch-quvvat bersin. Men qisqacha ba'zi ma'muriy narsalar hamda vaqf qilganlarning ish rejasi tomoniga ham e'tibor qaratmoqchiman. Ba'zi kishilar savol berishadi, ba'zi vaqfino bolalarning miyasida ham bir tushunmovchilik borki, ular vaqfinoda bo'lib qandaydir o'zgacha ahamiyatga ega bo'ldilar. To'g'ri, ahamiyati bor, biroq bu o'zgachalik bilan ularga qandaydir farqli muomala qilinmaydi. Aksincha ular bu o'zgacha ahamiyatlari bilan o'z qurbonlik me'yorlarini oshirishi kerak. Ba'zi kishilar o'z vaqfinodagi bolalarining miyasiga sizlar o'zgacha bolasizlar degan narsani quyib qo'yadilar. Buning natijasi shu bo'ladiki, voyaga yetgandan keyin ham ularning miyalarida bu o'zgachalik qolib ketadi. Va shunday narsalar menga yetib turadi. Ular vaqfning ruhini orqaga surib, biz o'zgachamiz deb vaqfino unvonini o'z hayotining maqsadi deb tushunib oladilar. Ba'zilarning qalbida biz vaqfinodamiz. Shuning uchun agar qiz bo'lsa, laynaning dasturlariga, o'g'il bola bo'lsa, atfol hamda xudomlarning tadbirlariga qatnashishning keragi yo'q. Bizning uyushmamiz bir alohida uyushmadir degan o'y paydo bo'lgan. Agar birovning qalbida shunday o'y paydo bo'lgan bo'lsa, bu butunlay noto'g'ri fikrdir. Jamoatning har bir mas'ul kishisi, hattoki jamoatning amiri ham o'z yoshiga tegishli uyushmaning a'zosi bo'ladi. Demak, har bir vaqfino qiz yoki o'g'il esda tutishi kerakki, u o'z yoshiga ko'ra uyushmasining a'zosidir. Bu tadbirlarga qatnashish ular uchun shart. Kimdir qatnashmasa, u uyushmaning prezidenti xabar qilsin. Agar shunday vaqfinodagi bola o'zini isloh qilmasa, unda shunday o'g'il yoki qiz bolani vaqfino harakatidan olib qo'yish kerak. Mayli jamoat tadbirlari bo'lsa, ya'ni vaqfino harakatining tadbiri yoki boshqa uyushmalarning tadbirlari bo'lsa, unda o'zaro ularni shunday uyushtirish kerakki, ular bir-biriga to'qnashmaydi bo'lgan bo'lsin. Demak, bu narsaga ko'proq e'tibor berish kerak. Men aytganimdek, vaqfinodagi bolalar o'zgacha bolalardir. Biroq o'zgacha bo'lishi uchun shuni isbotlash kerakki, ular Alloh taolo bilan aloqa o'rnatishda boshqalarga qaraganda ilg'or bo'lsin. Shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Ularda Alloh taoladan qo'rqish boshqalarga nisbatan ko'proq bo'lsa, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Ularning ibodat me'yorlari boshqalarga qaraganda yuksakroq bo'lsa, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Ular farz namozlari bilan nafl namozlarini ado qilguvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Qiz bolalar bo'lsa, ularning kiyimlari hamda hijobi islom ta'limotining namunasi bo'lib, boshqalarga ibrat bo'lib, ular shubhasiz bu atrof muhitda yashab, ham ularning kiyimlari hamda hijoblari boshqalarga go'zal namuna deb aytsalar, shundagina ular o'zgacha qizlar deb ataladi.
Agar o'g'il bolalar bo'lsa, ularning ko'zlari hayo bilan pastga qaragan bo'lib, u yoq bu yoq tomon yomon ishlarga qaratilmagan bo'lsa, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Internet hamda boshqa behuda narsalarni tomosha qilish o'rniga bu vaqtni din ilmini hosil qilishga sarflaydigan bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. O'g'il bolalarning qiyofalari boshqalardan ularni ajratadigan bo'lsa, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Vaqf-e-nodagi bolalar har kuni Qur'oni Karimni tilovat qilguvchi hamda uning ahkomlarini izlab ularga amal qilguvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Uyushmalar hamda jamoat tadbirlariga zavq-shavq bilan muntazam ishtirok etguvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Ota-onalar bilan yaxshi muomala qilish va duolarda o'zlarining boshqa aka-ukalarni hamda opa-singillaridan ilg'or bo'lsalar, unda bu bir o'zgacha fazilatdir. Oila qurish paytida o'g'il bolalar ham, qiz bolalar ham dunyoning o'rniga dinga qaraydigan bo'lsalar, so'ngra o'z qarindoshchiligining davomiyligini saqlaguvchi bo'lib, biz xolisan diniy ko'rsatmalarga amal qilayotgan holda o'z qarindoshchiligimizni saqlamoqdamiz deb aytadigan bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Ularda chidam bardosh boshqalarga nisbatan ko'proq bo'lsa, fitna fasod va tortishuvdan saqlanguvchi bo'lib, yarashtiruvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Da'vat maydonida boshqalardan peshqadam bo'lib, bu mas'uliyatni bajarsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Xilofatga itoat hamda uning barcha ahkomlariga amal qilishda eng birinchi safdagilardan bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Boshqalarga qaraganda jafokash hamda qurbonliklar qilguvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Kamtarlik va xoqsorlikda barchasidan ilg'or bo'lsalar, takabbur hamda nafratga qarshi jihad qilguvchi bo'lsalar, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. MTAda mening xutbalarimni eshitguvchi hamda mening dasturlarimni tinglovchi bo'lsalar, toki rahnumolik topilsin, shundagina ular o'zgacha bolalar deb ataladi. Agar shu narsalar hamda Alloh taolo yoqtirgan barcha narsalarni qilguvchi bo'lsalar, Alloh taolo man etgan barcha narsalardan o'zlarini tiyadigan bo'lsalar, unda shubhasiz faqat o'zgacha emas, aksincha nihoyatda o'zgacha bolalardir. Aks holda sizlar bilan boshqalarning o'rtasida hech qanday farq yo'q. Bu narsalarni ota-onalar ham esda tutishlari kerak va bolalarini shu jihatdan tarbiyalashlari kerak. Agar bu narsalar bor bo'lsa, unda hozirgi dunyoda Alloh taolo sizlarni inqilob sababchisi qilgan. Agar bu narsalar bo'lmasa va dunyo sizlarning yaxshi namunalaringizni ko'rmayotgan bo'lsa, unda o'zgachaligingiz nimada? Aksincha o'z ahd-u paymonlaringizga sodiq qolmasangiz hamda o'z vafo me'yorlariga rioya qilmasangiz sababli Alloh taolo nazdida bevafo hamda ahdlarni buzuvchi kishilardan sanalasizlar. Demak, tarbiya davridan o'tkazayotgan vaqtda ularni o'zgacha bolalar qilish ota-onalarning burchidir. Voyaga yetgandan so'ng vaqf-e nodagi bolalar o'zlari o'zgacha bola bo'lish me'yorlarini
hosil qilsinlar. Men aytib o'tganimdek, o'zlarining dunyoviy ta'limi mobaynida har xil bosqichlarda biz qaysi sohani tanlaylik deb jamoatdan so'rab tursinlar. O'zlari mustaqil qaror chiqarmasinlar. Men oldin ham aytib o'tganman, vaqfa nodagi o'g'il bolalar jamiyalarga o'qishga kirib, da'vatchi bo'lishni birinchi o'ringa qo'ysinlar. Hozir bizga ehtiyoj bordir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan jamoat kengaymoqda. Jamoat faqat uzoq muddatdan beri rivojlangan mamlakatlarda kengaymasdan Alloh taolo jamoatga yangi mamlakatlarni ham ato etmoqda. U yerda ham jamoatlar kengaymoqda. Bizga har bir mamlakatda da'vatchi hamda targ'ibotchi kerak. Yana bizning shifoxonalarimizning doktorlarga ehtiyoji bor. Pokistonning Rabwa shahridagi shifoxonaning ham ko'p mutaxassis doktorlarga ehtiyoj bor. Qodiyondagi shifoxona uchun ham doktorlar kerak. Agar shu yerdan doktorlar bora olmasa, dunyodagi jamoatlar mening xutbamni eshitmoqda. Har bir mamlakatdagi vaqfino bolalar bunga e'tibor qaratishlari lozim. Bizga mutaxassis doktorlar kerak. Katta yetishmovchilik bor. Bizda mutaxassislar oz. Afrikada har bir sohaga xos doktorlar kerak. Hozir Guatemalada bir katta shifoxona qurilmoqda. U yerga Kanadadan ham doktorlar boradi. U yerga ham doktorlar kerak. Bu ehtiyoj kelajakda yanada oshadi. Indoneziyada ham doktorlar kerak. Jamoat kengaygan sayin bu ehtiyoj ko'payib boraveradi. Shuning uchun bu mamlakatlarda oliy ta'lim olib, mutaxassis bo'lgach, vaqfenodagi doktor bolalar qaysi mamlakatlarga borish qulay bo'lsa, u yerga borib xizmat qilsinlar. O'zlarini jamoatga taqdim etsinlar. So'ngra jamoat ularni yuborib qo'yadi. Shuningdek, maktablar uchun o'qituvchilar kerak. Doktorlik hamda o'qituvchilik uchun qiz bolalar ham, o'g'il bolalar ham ikkalasi ishlay oladilar. Shuning uchun ular bunga e'tibor qaratishlari lozim. Biroz arxitektor hamda muhandislar ham kerak. Ular qurilish ishlari bo'yicha mutaxassis bo'lsinlar, toki ular masjid, targ'ibot uylari, maktablar hamda shifoxonalarni ta'mirlash ishlarini nazorat qilib va yaxshilab rejalashtirib, jamoat mablag'ini tejab olsinlar hamda oz pul bilan yaxshiroq sharoitlar yaratib bersinlar. Yana bizga tibbiyot xodimlari ham zarur. Bu sohani ham tanlash kerak. Jamoatga hozircha kerak bo'lgan bu ba'zi bir muhim sohalardir. Kelgusida vaziyatga qarab ehtiyojlar o'zgarib turadi. Ayrim vaqfenodagi bolalar ba'zi fanga ko'proq qiziqayotgan bo'ladilar. Ular mendan so'raganda men ularning qiziqishlarini ko'rib, o'qishni davom ettirishlariga ruxsat berib qo'yaman. Men shu yerdagi talabalarga ham aytaman, ular fanga tegishli ayrim tadqiqot sohalarini ham tanlasinlar. Buni umuman vaqfenodagi bolalar va boshqa talabalar ham tanlasinlar. Fanning ayrim bo'limlariga tegishli tadqiqotlarda yaxshi fan olimlari paydo bo'lsa, unda kelajakda bir yoqdan din ilmini beradigan ahmadiylar bo'ladi va dunyo dinni o'rganish uchun sizlarga muhtoj bo'ladi. Ikkinchi tomondan dunyoviy bilimni beradigan ham ahmadiy musulmonlar bo'ladi va dunyo sizlarga muhtoj bo'ladi. Shunday vaziyatda vaqfenodagi bolalar shubhasiz dunyo ishlarini yuritayotgan bo'ladilar. Biroq ularning maqsadi bu bilim va ish orqali
Alloh taolaning yagonaligini dunyoga isbotlash hamda dinni yoyish bo'ladi. Shunday qilib boshqa sohalarni ham vaqfa navdagi bolalar tanlashlari mumkin. Biroq har biri bilishi kerak bo'lgan asosiy maqsad, men hayotimni bag'ishlaganman. Qachondir menga dunyoviy ishni tashlab din xizmati uchun kelishga aytilsa, men hech qanday uzr va bahonasiz kelib qolaman degan narsa bo'lishi lozim. Vaqfa navdagi bolalar esda tutishi kerak bo'lgan yana bir muhim narsa shuki, ularga dunyo ishlarini bajarish uchun ruxsat beriladi. Biroq dunyoning ishlari ularni Alloh taolaning ibodati, din ilmi hamda dinga xizmat qilishdan mahrum qoldiruvchi bo'lmasin. Aksincha, uning oliy me'yorlarini hosil qilish eng birinchi o'rinda bo'lishi lozim. Vaqfa navdagi har bir bolaga Qur'oni Karimning tafsiri hamda Hazrat Masih Maud alayhissalomning kitoblarini mutolaa qilish shart. Vaqfa nav idorasi 25 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun bir qo'llanma tayyorlab qo'ygan. Shundan keyin o'zlaringiz diniy ilmingizni oshiringlar. Ota-onalarga ham men shuni aytmoqchiman, ular bolalarini qanchalik tarbiyalab olsalar ham o'zlarining so'zi va amali bir xil bo'lmaguncha uning hech ta'siri bo'lmaydi. Ota-onalar namozlar bo'yicha o'z namunalarini yaxshilashi kerak. Qur'oni Karimni o'qish hamda o'qitish bo'yicha o'zlarining namunalarini qoyim qilishlari kerak. Oliy axloqlarni ko'rsatishlari kerak. Diniy ilmni o'rganishga e'tibor qaratishlari kerak. Yolg'ondan nafratlanishning eng oliy namunalarini o'rnatish kerak. Uylarida biron bir mas'ul tomonidan ozor yetganiga qaramay, jamoat tizimiga qarshi yoki mas'ullarga qarshi gapirishdan ehtiyot bo'lishlari kerak. MTA orqali hech bo'lmasa mening xutbalarimni muntazam eshitishlari kerak. Bu gaplar faqatgina vaqfa navdagi bolalarning ota-onalariga taalluqli bo'lmay, aksincha bizning avlodlarimiz jamoat tizimi bilan bog'lanib tursin deb istaydigan har bir Ahmadiy o'z uylarini Ahmadiylar uylari qilsin. Dunyoparastlarning uyi emas, aks holda kelajak avlodlar dunyoga berilib nafaqat Ahmadiyadan uzoqlashadi, balki Alloh taoladan ham uzoqlashib o'zlarining dunyo va oxiratini barbod qilib oladilar. Alloh taola shunday qilsinki, nafaqat vaqfa navdagi bolalar Alloh taolaga yaqinlik hosil qiluvchi va taqvo yo'llaridan yurguvchi bo'lsinlar, balki ular qarindoshlarining amallari ham ularni har qanday yomon otliqdan saqlaguvchi bo'lsin. Aksincha, har bir Ahmadiy Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga qayta tavsiya qilgan haqiqiy Ahmadiy bo'lib qolsin, toki dunyoda biz tezroq Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomning bayrog'i hilpirayotganini ko'raylik. Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga bir joyda nasihat qilayotib shunday deydilar: inson bir ikki ishdan men Alloh taolani rozi qilib oldim deb o'ylaydi. Holbuki shunday bo'lmaydi. Itoat bir juda qiyin ishdir. Sahobalarning itoat edi. U haqiqiy itoat bo'lib, uning namunalari bizning oldimizda. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: nima, itoat bir oson ishmi? To'liq itoat qilmaydigan kishi bu jamoatni badnom qiladi. To'liq itoat qilmaydigan kishi bu jamoatni badnom qiladi. Buyruq birgina bo'lmay, ko'pgina bo'ladi. Jannatning ko'p eshiklari bo'lganidek, birov bir eshikdan kiradi, birov boshqa eshikdan kiradi. Xuddi shunday do'zaxning ham ko'p darvozalari bor. Shunday bo'lmasinki, sizlar do'zaxning bir eshigini yopib, ikkinchisini ochib turinglar. U zot alayhissalom yana shunday deydilar:
kishi bayt qilib, bu jamoatning faqat haqqoniyligini tan olib, unga ishonib baraka topladi deb o'ylamasligi kerak. Yaxshi amal bo'lmaguncha Alloh taolo faqat tan olish bilan xursand bo'lmaydi. Bu jamoatga qo'shilganingizdan so'ng solih va taqvodor bo'ling. Har qanday yomonlikdan saqlaning. Muloyim muomalali bo'ling. Istig'forni muntazam tilab turing. Namozlaringizda duolar qiling. Alloh taolo bizning barchamizga bu nasihatlarga amal qilishga kuch-quvvat ato etsin. Biz va bizning avlodlarimiz yaxshilik va taqvo yo'lidan yuradigan bo'lsin va Hazrat Masih Maud alayhissalomning missiyasini amalga oshirguvchi bo'lsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر